Assalomu alaykum hurmatli talabalar. Bugungi darsimiz mehnat resursi va aholi bandligiga bag'ishlanadi. Mazkur mavzu quyidagi rejalar asosida olib boriladi. Mehnat resurslari va ularni guruhlashtirish. Aholi bandligi sohalarining shakllanish xususiyatlari. Jahonda mehnat resurslarining mintaqaviy tarqalish xususiyatlari va aholining ijtimoiy tarkibi. Mehnat resurslari o'zi kimlar? Kimlarni mehnat resursi deb ataymiz desak, bunga aholining kerakli fiziologik rivojlanishga, aqliy qobiliyatga ega bo'lgan va xalq xo'jaligida band bo'lgan qismiga aytiladi. Mehnat resurslarining asosini mehnat yoshidagi aholi tashkil etadi. Aynan mehnat resurslarining mutlaq ko'rsatkichlari bo'yicha yetakchi davlatlarni keltiradigan bo'lsak, ularni quyidagicha ikkita guruhga ajratamiz. Rivojlanayotgan davlatlar va rivojlangan davlatlar. Rivojlanayotgan davlatlarda mehnat resurslari miqdori ko'p bo'lgan davlatlarga Xitoy, Hindiston, Indoneziya, Braziliya va Bangladeshni kiritishimiz mumkin. Rivojlangan mamlakatlarda esa Amerika Qo'shma Shtatlari, Rossiya, Yaponiya, Germaniya, Buyuk Britaniya davlatlari kiradi. Shu o'rinda e'tibor qaratishingizni so'rardim. Aynan mehnat resurslarining mutlaq ko'rsatkichi ko'p bo'lgan davlatlar, ya'ni Xitoy, Hindiston, Indoneziya, Braziliya, Bangladeshda e'tibor bergan bo'lsanglar, dunyo mamlakatlari ichida aholisining soni eng ko'p bo'lgan davlatlar aynan mana shu davlatlar hisoblanadi. Ya'ni birinchi 10 talga kiruvchi davlatlar ichida bu davlatlar joylashgan. Demak, aholisining sonining ko'pligi tabiiy ravishda mehnat resurslarining miqdorining ham ko'pligini ta'minlagan bo'lsa, ajab emas. Endi mehnat resurslari mutlaq ko'rsatkichlari past bo'lgan davlatlar dunyo miqyosida mavjud. Ularga qaysi davlatlar? Bularga mana ko'rib turganlardek, Tuvalu, Kiribati, Palau, Marshall orollari, Mikroneziya Federativ Shtatlari kiradi. E'tibor bergan bo'lsanglar, yuqoridagi jadvalimizdan farqli ravishda aynan mana shu davlatlarda yoki orol davlatlarda tabiiy ravishda aholisining soni ham mutlaq sifatida kam va o'z navbatida mehnat resurslarining miqdori ham kam. Endi yuqorida aytib o'tib ketdik, mehnat resurslari bu insonlarning fiziologik, aqliy rivojlanishiga ega bo'lgan, malaka va ko'nikmasiga ega bo'lgan kishilar guruhiga mehnat resurslari deb hisoblanadi deb aytgan bo'lsak, mehnat resurslarining asosini mehnat yoshidagi aholi tashkil etadi. Mehnat yoshi o'zi nima? Mehnat yoshi bu insonning ijtimoiy ishlab chiqarishda qatnashishga imkon beruvchi yoshidir. Endi aynan mehnat yoshidan farqli ravishda, ya'ni mehnat yoshining yuqori yosh qismi bu nafaqa yoshi deyiladi. Nafaqa yoshiga esa fuqaroning davlat tomonidan belgilangan yoshi bo'lib, mazkur yoshga yetgach u qarilik bo'yicha nafaqa olish, ya'ni pensiya olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, mehnat yoshi bu avvalambor xalqaro mehnat tashkiloti belgilangan mezon bo'yicha 15 yoshdan 64 yoshgacha bo'lgan aholi bu mehnatga layoqatli yosh, ya'ni mehnat yoshi sifatida belgilangan. Endi mazkur ko'rsatkich dunyoning hamma mamlakatlari uchun ham bir tekstda qabul qilinmaydi. Sababi davlatlarning ijtimoiy iqtisodiy rivojlanishi, demografik rivojlanish xususiyatlaridan kelib chiqib, mehnat yoshi har bir davlatda o'zi mustaqil belgilash huquqiga ega. Mehnat yoshidagi aholi mehnat resurslari nuqtai nazaridan guruhlashtirishda 40 yoshgacha bo'lgan mehnat yoshidagi aholi va 40 yoshdan yuqori bo'lgan mehnat yoshidagi aholi sifatida ham ajratiladi. Endi mehnat resurslarining tarkibida esa mehnat yoshidagi aholi, ijtimoiy ishlab chiqarishda qatnashayotgan o'smirlar, ijtimoiy ishlab chiqarishda qatnashayotgan nafaqaxo'rlar, ya'ni pensionerlar ham alohida ajratib ko'rsatiladi. Undan tashqari mehnat resurslarining bandlik sohasi bo'yicha guruhlashtirishda ijtimoiy mehnat, shaxsiy mehnat, qurolli kuchlar, bilim olish sifatida guruhlashtiriladi. Mazkur guruhlashtirishda ko'rib turganingizdek, ijtimoiy mehnatda bu davlat tashkilotlari, muassasalari va korxonalari, jamoatchilik tashkilotiga mehnat resurslari kiradi. Uy xo'jaligi, shaxsiy xo'jalikda ishlovchilardagi kishilar esa shaxsiy mehnat. Endi ishlab chiqarishdan ajralgan holda bilim olish esa bu tabiiy ravishda bilim olishga kiradi.
Shu o'rinda mehnat resurslarining hammasi ham ishlab chiqarishda bandmi? Qancha qismi band degan savollar tug'ilishi tabiiy. Aynan mana shu savolga javob berishda bandlik koeffitsiyentini hisoblash maqsadga muvofiqdir. Bandlik koeffitsiyenti quyidagi formula yordamida: k bandlar barobar, ya'ni teng jami bandlarni iqtisodiy faol aholiga nisbati sifatida aniqlanadi. Shu o'rinda iqtisodiy faol aholi kimlar degan savolga javob beramiz. Bunga mana keyingi taqdimotlarimizda bunga to'xtalib o'tamiz. Mehnat resurslarining rivojlanish xususiyatlariga ko'ra quyidagi turlarga ajratiladi. Ularning miqdoriy rivojlanishi hamda sifatli rivojlanishi ajratib ko'rsatiladi. Birinchisi, miqdoriy rivojlanish bu aholining tabiiy va mexanik harakatiga chambarchas bog'liq. Sifatli rivojlanish esa jamiyatning ijtimoiy iqtisodiy taraqqiyot darajasiga, davlatning aholini ishga bandligi bo'yicha olib borayotgan siyosatiga tegishlidir. Aholining tabiiy harakati qanchalik yuqori bo'ladigan bo'lsa, tabiiy harakat ko'rsatkichlari yuqori bo'lsa, mehnat resurslarining miqdori shunchalik ko'payib boradi. Yuqorida Xitoy va Hindiston, Bangladesh, Braziliya davlatlari, Indoneziya davlatlarida aholining tabiiy harakat ko'rsatkichlari yuqori va tabiiy ravishda mehnat resurslarining mutlaq miqdori ham yuqori edi. Yoki aytaylik, mexanik harakatda keluvchilar miqdori, ishlovchilar miqdori ko'p bo'ladigan bo'lsa, mazkur hududda mehnat resurslari miqdori tabiiy ravishda ko'payib ketadi. Endi mehnat resurslarining hammasi ham sifat jihatdan sifatli deb bo'lmaydi. Uni sifatli miqdori ko'p bo'lishi mumkin, ammo sifat darajasi past bo'lishi mumkin. Bu esa mana bu joyda keltirganimizdek, albatta o'sha hududning, o'sha mamlakatning olib borayotgan siyosati bilan chambarchas bog'liqdir. Endi mana yuqorida aytib o'tib ketganimiz iqtisodiy faol aholi. Bu ijtimoiy ishlab chiqarishda ishtirok etadigan va hisobga olinadigan aholidir. Iqtisodiy faol bo'lmagan aholi bor, bu ishlab chiqarishda bandlar hamda ishsizlardir. Endi iqtisodiy faol bo'lmagan aholiga o'quvchi va talabalar, nogironlik bo'yicha nafaqa oluvchi shaxslar, uy xo'jaligida bandlar va hokazo ishlashga ehtiyoji yo'q ishsizlar kiradi. Shu o'rinda aytib o'tishimiz kerakki, ishlab chiqarishning hech bir sohasida band bo'lmagan 15 yoshdan 72 yoshgacha bo'lgan aholi guruhi ishsiz deyiladi. Bu guruhga 16 va undan katta yoshdagi ish o'rniga ega bo'lmaganlar, ish izlayotganlar, ishga tushishga tayyorgarlik ko'rayotganlar ham ishsizlar hisoblanadi. Ishsizlik darajasi bo'yicha mana davlatlarni keltirib o'tganmiz. Bunda asosan darajasi mana ko'rib turibsizlar 43%, 16%. Bu yerda band bilan ishsizlik darajasi keltirib o'tilyapti. Endi ishsizlik darajasi past bo'lgan davlatlar mana ko'rib turibsizlar. Bu qator davlatlarda bularda o'sha hatto 1%ga ham ishsizlik darajasi yetmaydi. Ishsizlik darajasini aniqlashda ishsizlik koeffitsiyentidan foydalaniladi. Ya'ni jami ishsizlarni iqtisodiy faol aholiga nisbati bu ishsizlik koeffitsiyentini beradi. Aholi ishlab chiqarish tarmog'ida bandligining shakllanishida qator inqiloblar bo'lgan. Bu inqiloblar 4ga ajratiladi. Bular agrar inqilob, sanoat inqilobi, fan texnika inqilobi hamda intellektual inqilobdir. Ularning ma'lum bir o'sha davrlari bor. Shu davrlar oralig'ida bu inqilob davrlari bosib o'tilgan. Endi iqtisodiy faol aholining dunyo mamlakatlari bo'yicha ko'rinishini ko'radigan bo'lsak, mana ko'rib turibsizlar, bu yerda ba'zi davlatlar keltirilyapti. Bularga AQSh, Yaponiya, Rossiya, Pokiston, Misr. Va ularning umumiy miqdori, umumiy aholida tarkibida foizi, jinsiy tarkibi, ishlovchilar va ishsizlar salmog'i. Eng ishsizlar salmog'i katta bo'lgan hudud bu mana Misrga to'g'ri kelyapti, Rossiyaga to'g'ri kelyapti. Endi aynan mana shu aholining mehnat resurslarining bandligi, ishsizlik muammolari bugungi kunda jamiyatdagi o'sha ijtimoiy iqtisodiy rivojlanish bilan chambarchas bog'liq holatda amalga oshadi. Shu nuqtai nazardan ishsizlik darajasi tabiiy ravishda 3-5% bo'ladigan bo'lsa, bu me'yordagi hisoblanadi. Aynan mana shu mehnat resurslarining ishsizlik bandlik holatining hududiy xususiyatlarini mustaqil o'zingizlar davlatlar miqyosida yanada batafsil o'rganasizlar. Bugungi mavzumiz mana shu. E'tiboringlar uchun rahmat.